Voy aya tog'am. Obidmanu begona qizlar bilan o'tiribmi? Давай, yashinamiz. Aya, nima yashinyapmiz? Yana kreditimizni so'rab kelishdimi? Ay yo'q, bu safar kreditimizni to'laydigan odam topdik, bolam. Bu danacham hali sizga osmondagi oylarda abiraman. Jiyan, chupron to'yida tursiga abirmagan odam osmondagi oyga abirarmish. Так, tilla sirg'a oldirsammikin yoki uzuga oldirsammikin, a? Ye, opam qilyapti. Hozir 1 minut. Allo, ukajon. Ha, opa. Bugun sizlarnikiga bormoqchi edim. Shunga jiyanlaring bilan qiynalamanmi devdim-da, bizni olib ket. Opa, вообще mazam yo'q, uyda yotibman. Sut qatari jag'alab, asta o'zingiz kelavering. Hali shunaqami? Shashmay tur, komplekt oldiraman. Ha, ha, kelin. Jayratimiz-larni nimani izlayapsiz? Tilla tros taqish xohlaysizmi? Sahar turib o'zim uylashib turaman, siyirlarni o'zim sovib, ertalab turishingizga завтрак chilar tayyorlab qo'yaman. Faqat menga erga tegishga rozi bo'lsangiz bo'ldi. Roziman. Voy, qasamxo'ri. Obid aka, to'ydan keyin qayerda yashaymiz? Mana Toshkentdagi eng ishonchli kompaniyalardan biri Iskandar Buildingsda xonadon xarid qilamiz. Mezbon loyihasidan boshlang'ich 86 millionni to'lab, qolganini 36 oyga bo'lib to'layveramiz. Uncha yaxshi. Ketdik, baxtli hayot sari birga boramiz. Ketdik. Ha, yetib keldik, ukajon. Rasm, video, ovozlargacha yozib oldi. Ha, onasini emsa erga bersak bu opamdan qutulamizmi desam, opalardan o'lguncha qutulmas ekanmiz-da. Ey, quloq. Xo'p, do'stlar, YouTube'dagilar, mana Maqsuma bitta like bilan bitta подписаться ga arziydigan video bo'ldimi, yo'qmi? Arziydi, zo'r. Arziydi mana. Mana ko'ryapsizlar, ha? Fikringlarni Вообще mana mana shu o'rmonda biz mana ko'ryapsizlar. Botanika bog'li nomli o'rmonda. Agar videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like bilan bitta подписка bosib qo'ysanglar, shu xursand bo'lamiz. Bu o'zimizni jaydari, o'zimizni noldan ko'targan Obidjon, shu maza qilyapmiz deb ozgina bo'lsa ham kayfiyati ko'tarilgan opalarim, akalarim uchun iltimos. Bitta like, bitta подписка. Xudo xolasa bundan zo'rlar chiqadi. Bosamiz. Oh, do'stlar, uzumlar ko'ryapsizlarmi? Buni haqiqiy qishloqda o'sgan bolalar his qiladi bu narsani. Qaranglar, vaybini. Uzumni shunday olasizlar, satilda suvga bunday tiqasizlarda yarimta non bilan "Jo'ra, to'pini olib chiqarsanmi? Ketdim" deysizlar bundoq. Yo'q. Aya, o'tdan ollam ayladim, ketdim men deysan, ketib. Ko'z boru, to'pini ko'rmay qolguncha o'ynab kelasan. Oyoqlaring shilinib, somonpoyaga chiqqan bo'lsang bor-ku. Oyoqlaring maninglar shilingan bo'ladi, kechqurun kelib oyoq yo'g'angni suv tiyaku. Shunday achishadi, uyga kirib kelishini pirpaylab o'tirasizlar. Bo'lganmi shunaqa? Bu aka, blatnaylikda yig'ishtiring bo'lgan-ku. Bo'lgan-ku, keyin o'zim yegandan keyin shoshib-shoshib tishlaysizlar, danangini qars etib tishlab olasizlar. Achchiq bo'ladi danangini tamam, deysizlar, keyin ustida non tishlayverasizlar. Yutib ketadi. Bo'lganmi? Bitta stikercha qoldiringizlar. O'zim boru. Shu zo'r ekan.